Assalomu alaykum Akus kanal hurmatli obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 27-yanvar. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Namangan shahri 5-mikroyonda joylashgan Yashil dehqon bozorini ichidan olib boryapmiz. Bugun hafta kuniga shanba, hurmatli kuzatuvchilar. Ushbu bozor haftaning har shanba kuni bo'lib o'tadi, ya'ni katta Baroxolka bozori bo'lib o'tadi. Haftaning har shanba kuni sizlarga hozir ushbu bozordan qo'ldan kelgancha noyob narsalari, eski instrument, buyum, jihozlari ruxsat berilganlarni narxlar bilan abzor qilib beramiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting, hurmatli obunachilar. Syomkamizni boshlaymiz. Videoga esa mehnatimizni qadrlab bittadan like bosish esdan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, bu yerda damkrat hamda kuluchlarimiz bor ekan. Barchasidan shularni ham sizlarga narxini so'rab bilib beramiz. Damkratimiz rabochisi nech pul, amaka? 300 ming kam bor. 300 ming kam bor. Mana shu birinchida turgani. Uni orqasidagichi? 350 ming. 350 ming so'm. Qanaqa nimasi? Rossiyski, Xitoy? Bu Rossiyski, bu to'g'riroq ko'taradi, bu tonna ko'taradi. Ha, bu ozroq tonna ko'taradimi, qaysi biri? 2 tonna ko'taradi. 2 tonna ko'taradi. Bu ko'proq ko'taradi. 350 ming so'm. Yaxshi, yonidagisichi? 150 ming so'mdan. Qaysi birini yangiddingiz bulari? Yangi ekan shunimiz. Qolganlari eski ekan. Yonlardagilarchi? 130 ming rabochi. Yaxshi. Mana nasoslarimiz necha pul rossiyski nasos? 85 mingdan ekan nasoslarimiz. Bunimiz nimadan, amaki? Ha, Jiguli-nikimi bu? Necha pul bular? 85 ming Jiguli damkratlar ekan. Shu ham yaxshi. Amaki, bularimiz nima? Mana unimiz. Balon kuluch. Katta bo'shnalarikimi? Necha pul bu? 85 ming so'm ekan. Bu gantelmi, amaki? Gantel ekan. Mana kuluch necha pul, balon kuluch? 75 ming so'm. Yaxshi. Mana unimiz nima, amaki? Bu drelmi? Ha, ruchnoy drel. Ruchnoy drel. Sotildimi bu? Ha, unimi? 15 ming. Mana oydan bo'lsa, ruchnoy drel ekan. Qancha, amaki, buning narxi? 90 ming so'm ekan ruchnoy drelimiz. Bu yoqda temir arramiz bor ekan. Mana oynalar nech pulki? Oyna 55 ming, 50 ming, 35 ming. 55 ming, 50 ming, 35 ming. Mana u nima qizil? Perimechka. Perimechka? Nech pul uning narxi? 160 ming so'm. Agnetiy shitlarimiz bor ekan. Ana uningiz nima, yoningizdagi turgan? Nasos, mushin damlay, bo'lay. Ha, mushin baloniniki. Yangimi? Yangi. Nech pul narxi? 200 ming so'm. Balonni, mushinani balonni damlaydigan nasos ekan, narxi 200 ming so'm ekan. Juda zo'r. Xo'p, bunimiz nech pul, nima o'zi? Hammasini ishlatsa bo'laveradi. Ha, komplektmi hozir? Yangi. Yangi. Xitoymi? Nech pul narxi oshni? 350 ming. 350 ming so'm. Xo'p. Mana bu uchmagan. Aynan. O'sha 175 ming. Mana uchcha. 135 ming. Xo'p, ancha narsa bor ekan bu yerda ham. Oshni nomer qoldiraylik, bozor kun chiqayotgan bo'lsanglar, har bozor. Ayting nomeringizni. 93lik. 185. 81-17 raqamlarga murojaat qilinglar. Mana shu yerda nima ko'rgan bo'lsanglar, qaysi biri sizlarga kerak bo'lsa, rossiyski mana ishlagan yangi damkratlar, kuluchlar bor ekan, nasoslar bor ekan, murojaat qila olasizlar. Rahmat, ko'p bozoringiz bo'lsin. Xo'p, bu yerda esa instrumentlar bor ekan, rabochi perforator, pichoqka, drill, shurpavyot, mikserlar ham bor ekan. Hozir bular ham sizlarga narxini so'rab bilib beramiz. Do'stim, buni narxi nech pul? Mikserlar oka 300 ming, 350 ming. 300 ming? 300 ming, 350 ming. Ha, ashasi 300 ming, ya'ni yondagi makitasi 350 ming. Bu 350 ming makita. Kelishtiriladigan joyi bor. Ishlashi yaxshimi?
İşləşi zor. Hop 350 min, bunusu 300 min gəkən. Bana o drellərimiz çi? Drellə oqa. Aşkılar 200 min som, qoqan maydaları 150 min som. Hop bu 200 min som gəkən, qoqan anı maydaları 150 min somdan gəkən. Har xil turdan bor ekan mana. Mana unimiz, nima oshni? Bu lobzi, o'ka temir kesadi, temir yog'och kesadi, deb. Ha, temir yog'och kesadi, lobzi qarar ekan. 300 ming so'm. Pit balgarkamiz bor ekan. Nega balgarka bo'ldi? Mana bor ekan balgarka. Mini. Mana minisi ham bor ekan. Nech pul bular oshni balgarkalar? 2 kilosi hammi? Dergisi 350 ming so'm. Bu 350 ming so'm. 50 ming so'm. Qasaqasdan bormi yo'q? Aka. Xo'p, bunisini ham bir alo bilib o'tamiz narxini. Do'stim, bu kattaroq nech pul? 400 ming so'm deyaptilar buning narxini. Yaxshi. Endi perforatorlar ham narxini bilib qo'yamiz. Har xilidan bor ekan perforatorlarimiz ham. O perforatorlar nech puldan narxi? Perforatorlarimiz 300 ming so'mdan boshlab 500 ming so'mgacha. 500 ming so'mgacha. Shu 500 mingligi qaysi biri? 500 mingliklari mana mana shu Crown, mana Inco, Atec, un EPA degani bu EPU Max perforator emas, Max degani bor, katta bor tushadi. Bu 700 ming so'm. U 700 ming so'm. Ha, patologik perforatorlarimiz bor, Makita, EPA'dagilar, original. Aha. Nech pul ular? 550 ming so'm. 550 ming. Mana patologiklari bor. 400 ming so'mdan bular. 300 mingligi qaysi biri? 300 mingligi mana ular 300 mingligi. 350 ming so'm. Bunlari 400 ming so'mdan. Bular 400 ming so'mdan. Yaxshi. Bolgarkalar bor, bolgarkalar. Aha. 400 ming, 400 mingligi. 350 ming so'm, 350 ming so'm, 300 ming so'm. Aha. Mana siz ham 350 ming so'm. Texaya, texa. Ana nimalar shalkalar bor? Shalkalar 200 ming so'mdan. 200 ming so'm, 200 ming so'm. Mana ham 200 ming so'm, qizli ham. Xo'p, bular 300 ming so'm. 300 ming, 350 ming so'm, ana kattasi 500 ming so'm. Chrome'mi? Ha, Chrome originali. Originali. 500 ming so'm ekan. Ana unimiz nima edi? Lazermi, nima u? Nech pul unda? Lazerimiz aslisi 400 ming so'm. 400 ming so'm. Xo'p, unimiz nima u? Katta nima turgan? Perforatormi? Odborniy. Nech pul unda? 700 ming so'mdan. 700 ming so'm. Kuchlanishi bormi, nimasi? Garantiya. Ishlashlari ham zo'r. Ishlashlari zo'r, o'chirmagan. Suvarka apparatlar sizdanmi? Suvarka apparatlar 1 million, nargis 8 million. 1 million, nargis 800 ming so'm ekan. Yaxshi. Mana u ham sizdan-a? Ha, bular 500 ming so'mdan bular. 500 ming so'mdan. Ko'proq ular xizmat qilgan bular. Nargilari uncha ko'p ishlamagan, bular ko'proq ishlab qo'ygan. Elektra pilalar bor. Yangisimi? Yangisi. Aha. 550 ming so'm, bunisi 600 ming so'm. Aha. Kompressor deydi. Kompressor 700 ming so'm. 700 ming so'm kompressor. 25 talik kompressor. 25 talikmi? Tushunarli. Xo'p, yaxshi. Burlar ham bor ekan-a, nimalarga? Surpayotlar bor. Surpayotlar bor. Surpayot nech pulda bo'ladi? Surpayotda 300 ming, 280 ming bo'ldi. 280 ming, 250 ming so'mdan qilib beramiz, yangilari bor. Yangilarini, ha. 250 ming so'mdan ashu naborlarini 250 ming so'mdan qilib beramiz. Rabochilarni shu 200 ming so'mdan qilib beramiz. 200 ming so'm rabochilari. Mana u lazerlarimiz nech pul, nech pul oshna? Lazerlar. Yangimi bu? Yo, rabochi 350 ming so'm. 350 ming so'm. Bu 400 ming so'm. 400 ming so'm. Lazerli metr bor. Lazerli metr. Metrmi bu? Lazerli metr bor. Aha. 100 metrgacha oladi. 100 metrgacha oladi. Ha. Xo'p, buni puli 500 ming so'm. 500 ming so'm. Buni lazerimiz bunisi 600 ming so'm. 600 ming so'm. Rabochi bular hammasi? İkkita batareyka. İkkita batareyka zaryadnik bor. Aha. Yaxshi. Xo'p, yangi, eski rabochilar ham bor ekan shurpa viyotlarimizni. Nomeringizni qoldirtamiz-a, oshna? 97-lik. 97-lik. 147.
344 76-76 rakamlariga murojaat qila olasizlar yoki haftaning shanba kuni kelib o'zingizlar tekshirib olib sotib olishingiz mumkin. Do'stim, rahmat, bozoringiz bo'lsin, ishingizga omad. Xo'p, davom etamiz aylanish bozori. Amaka, assalomu alaykum. Wi-Fi'lar nech pul? Nech pul? 40 ming so'm ishlaydimi? Xudo xolisa yo'q qura mana. Yo'q. Aha, tushunarli. Bular siz tanishsizlar, bular yo'q qura sana kelasiz. Olishdan oldin ishlatib ko'rasiz demoqchisan, aka? Yo'q, yo'q, biz sotib olsak ishlatib ko'rib olamiz. Yo'qsa olamiz, yaxshi. Aha. Nech pul dedingiz narxini? 40 ming. 40 ming so'm aka. O blok Britaniyalargacha bor ekan, ha? Bunisi nechi pul? Farqi yo'q, ajratdim. 40 ming so'mdan. 40 ming so'm. Damashni telefonlarchi. Bular 30 mingdan. 30 ming so'mdan 50 ming so'mgacha ekan akalar. Bu ham yaxshi. Yashayam aka, bozoringiz bo'lsin. Pen nimalar bor ekan. Xo'rmayam aka. Assalomu alaykum. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana yerda yangi bunday gaz nimalarimiz bor ekan, mini gazlar, tifallar bor ekan. Xo'p, istadigan tovoqlar ham bor ekan. Keyin undan keyin velosipedlarimiz bor ekan, yangi va rabochi. Bir kishini nimasida ekan, bitta nomer qoldiramiz. Narx qiziq bo'lsa telefonlashib murojaat qila olasizlar. Aka, bunimiz nechi pul? 800 ming so'm rabochi bu. Rabochi ekan, lekin chiroyli holatda, balonlari ham qaranglar. Shiroki balon ekan. Bu o'smir yoshdagilarga aka, to'g'ri, maktab yoshdagilarga. 800 ming so'm ekan. Bunisichi yondagi. 500 ming? 500 ming yangi ekan bu. Razmer 20 bo'lsa kerak, adashmasam. 20 razmer. 20 razmeri? Yondagichi? 400 ming so'm rabochi. 400 ming so'm ekan rabochi. Nima deysiz? Aybi yo'q. Prosta minilgan xolos. Yondagi yangi. Bu katta yoshdagilarga. 26 razmerli. 10 ta skorisi. 10 ta skorisi bor ekan akalar. 10 ta 3 ta 7 ta skorlar bilan 10 ta oldi nimalar amortizonli ekan. Vilkalar. Qancha buning narxi aka? 1 million 150 ming. Bularimizchi? 1 million. 1 million so'm. Yom yomdagichi bir xilmi? 150. Bu qimmatroq. Ya, ha, tushunali. Buni vilkasi oddiydan ekan, argisi amortizatori bor ekan. Ramasida ham ozgina farqi bor-ding? Ha, tushunali. Ramas narginiki qalin splashno bitta ekan, buniki ikkita ekan. U 1 million 150 ming so'm. Bunisi 1 million so'm. Kelishadigan joyi bormi aka? Men ozgina o'tib beraman. Ozgina o'tib berasiz? Xo'p, bo'ladi. Aka, anu kichkina detski nimalarchi? Mashinani sotilishi 70 ming, 60 ming so'm. 70 ming, 60 ming so'mdan sotilishi narxi. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, bu yoqda mandaqa tent gaz plitalarimiz bor ekan. Buni ham qaysi biri sizga qiziq bo'lsa, akamiz nomerlarini olib beramiz, telefon qilib sotib olishingiz mumkin. Nomer ayting aka. 33lik 302 24 55. Shanba kuni chiqyapsizlar aka? Xo'p, murojaat qila olasizlar ushbu raqamlarga. Velosiped kerak bo'lsa yoki mana shunday gaz plitalar kerak bo'lsa, haftaning har shanba kuni bozorga chiqishadi akalarimiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana yerda rabochi bu ishlagan elektromurovey bor ekan, sotilar ekan. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Yangi akkumulyatorlar, 5 ta. Jild. Ha, 58 talikdan qo'yib qo'yilgan. 58 talikdan 5 ta qo'yilgan. Aha. Qancha dedingiz dokumentida, nechta, nechigacha ko'taradi, nechkilagacha? 400 kilo, 500 kilo yozgan. 400-500 kilo yuk ko'tara olar ekan dokumentida akalar. Taglarini mana butun suvarga tegmagan tagiga. Ko'tariladi, o'zi ko'tariladi, ha? Necha o'zi buni nimasi? Razmeri?
kuzupa. Nechiga nechcha? Bilmaysiz, ha? Bo'ldi, hozir taxmin aytamiz yaqinroq qilib. Akkumulyatorlar necha olib qo'yganmiz? Mana shu sanoqcha qilib joy qilib qo'ysa bo'ladi. Sizlar bu yerga yuk olsa ham bo'laradi-da? Tushunarli. Yuk olsangiz ham bo'lar ekan bu yerga. Xo'p, akkumulyatorlarni sizdan tagiga qo'yishibdi. 5 ta akkumulyator bor ekan. Xo'p, taxminan bu 1.5 chiqib qolsa kerak uzunligi. Bunaqasi 1 bo'lsa kerak, 1.10, 1 birga 1.5 bo'lsa kerak taxminan. Endi 5-10 santimetr u yoq bu yoq bo'lishi mumkin. Aka, bu tarafi ham ochiladimi? Xo'p, salonni ko'ramiz. Akkumulyatorlar yangi qo'yib qo'yilgan. Akkumulyator 5 ta akkumulyator bor ekan. Nechchi li voltli dedingiz? 58 li. 12 voltga 58 amper. Ha, 58 amper. Zaryadchilari yangi, novinki, sifrovoy ko'rsatadi. Aha. Chiroqlarini o'zimas, sifrovoyini o'zimas. Mana oyog'idagi bunisi nima o'si, mana o'si? Bu tormizi. Bu tormiz. Ruchnoy. Ruchnoy. Aha. Ruchnoy bilan tormizi tagi bitta bo'ladi. Aha. Tushunarli. Gazniki qayda? Qo'ldami gaz? Gaz mana qo'lda bo'ladi. Gazlar ham yangi qo'yib qo'yilgan. Bu yoq tomonlar ham qo'yib qo'yilgan. Aha, yangilangan. Aha. Nima o'si 64mi ko'rsatyapti u? Volti. Ha, voltmi? Aha, akkumulyator voltini. Bular yurgan nimasini ham ko'rsatadimi, probegini? Tepada luklari bor. Luklar ishlagan akalar. Luklargacha bor ekan. Hop, shunga ham bo'lgan dedingizmi? Yo, shunkasi yo'q. Boya nima ko'rsatdingiz? Plasma, Pineplex. Pineplex ko'rsatdingiz u nimaga? Akkumulyator yo'llarni zashtirib qo'ygan. Tushunarli, tushunarli. Nam olmasligi uchun. Nam olmaslikka, sovuqda akkumulyator o'tirib qoladi-da. Yaxshi. Xo'p, xullas, shu elektromuravimiz sotilar ekan, hurmatli obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa? Kam bor ekan. Maniga yozib qo'yilibdi, 13 million kami bor deb, 99lik 320 37 12 raqamlarga akamizni o'zlari sotyapti ekanlar. Murojaat qila olasizlar. Yoqib qo'ydim oldindan ham. Kelishadigan joyi bor ekan albatta. Xo'p, anida nima dedingiz nomini? Yasalganini. Ha, UPS bor ekan, hozir uni ham shu nomerda akamizniki ekan. Tok ishlab chiqaradigan. Hariga qishloq sharoitida svet o'chganda kimga kerak bo'lsa, mana akalar. UPSimiz 220 volt tok ishlab chiqarar ekan. Narxi necha bo'ldi dedilar buni? UPS 500 ming. 500 ming deyilyapti ekan, kelishadigan joyi bor aka. Kelishadigan joyi bor. Hozirgi nomerlarga telefonlashib kimga kerak bo'lsa, savdolashishingiz mumkin. Akalar, bozoringlar bo'lsin. Aka, rahmat. 500 ming kam bor-a buni? 500 ming kam bor. Shu nomer, hozirgi nomer. Lina avtomatik almashtiradi. Aha. Akkumulyator to'ygandan keyin uzib qo'yadi. Aha. O'zida hamma narsasi. Zaryadchiga ham o'zida. O'zi uzadi, akkumulyator nimasi tugagandan keyin. Yaxshi, aka, rahmat. Telefonlashadi. Telefon qilishadi. Murojaat qila olasizlar shu ekranda turgan nomerlarga. Aka, ishingizga omad, sog' bo'ling.